Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulullah. Savol beribdilar. Masjid haqqi namozini bir kunda bir marta o'qish kerakmi yo har kirganda masjidga o'qish kerakmi? Masjid haqqi namozi qachon masjidga kirsangiz o'qilaveradi. Hattoki makruh vaqtlar bo'lsa ham o'qilaveradi. Masalan, bavnotdan keyinmi, peshindan oldinmi, asrdan keyinmi, qachon masjidga kirsangiz masjid haqqi o'qilinadi. Buning dalili Rasulullohning so'zlari: إذا دخل أحدكم المسجد فلا يجلس حتى يصلي ركعتين. برلرين اگر مسجد که کرب کلسا اکی رکعت اوخل مگن چه اتر مسن دیگرلر. اینده حتی که خیطرق وقتلر ده هم اوخش جایز لگی یه دلیل. مثلا قرین امام جمعه کن خطبه قلیت کن پیت ده نما قلش کریک انسان اتر بیشتش کریک. شو درجه ده که اگر انسان حدیثت لرو اذا قال رجل لأخیه اسکت والامام یخطب فقط لغا. اگر جمعه کنده امام خطبه قلب ترگنده بر انسان برادرگی قلب وی جم تر دسه با هم لغو قبطه جمعه سنده عجلنه حوات قبطه دیگنده دیگه بر انسان قلب جم تر دیجن ممکن مست خطبه وقت ده. لیکن رسول الله صلی الله علیه وسلم جمعه کنده خطبه قلب ترگنده ده بر انسان کرب اتر وگن شون رسول الله یا فلان قم صل رکعتین دیگنده وی پلانچه تر ایک رکعت نماز اوقه دیگنده خرین خطبه qilinyapti shunda ham o'qi deganlar. Mana bu davolatki tahiyatul masjid nihoyatda ta'kidlik namoz. Ya'ni masjid haqqi nihoyatda ta'kidlik namoz. Qachon kirsa ham o'qish kerak, hattoki qaytar vaqtida ham o'qilinadi. Buni ulamolar fiqhda zavatul asbab deyishadi. Ya'ni bir sababga bog'langan namozlar qaytariq vaqtida ham man qilinmaydi. Makruh vaqtlar inson unda ixtiyoriy namoz o'qishligi man qilingan. Ammo sababga bog'langan namozlar, mana hozir bu sababga bog'langan, ya'ni masjidga kirishlik sababiga bog'langan namoz. Unaqa namozlarni har qachon o'qilaveradi inshaalloh. Alloh a'lam.